Savolni o'qib eshittiraman. Diqqat bilan quloq soling. Musiqaga oid savol. Asosiy pog'onalarning ko'tarilishi yoki pasaytirilishi nima deb ataladi? Vaqt ketdi. Vaqt bo'ldi. Javob o'qilishtiring. Hikmatli boshlovchi bu savolning javobini bozor bu savolning javobi Javob noto'g'ri. Alloh haqida gapiradi. Javobni o'qib eshittiraman. Sahna o'qib eshittiraman. Bir vaqtda eshitiladigan ikki tovush oralig'i qanday interval deyiladi? Javob noto'g'ri. Kalmonik interval. Javob to'g'ri. Aylanlarga ega. Vaqt ketdi. biznes hotel savolga o'zim javob bermoqchiman. Arzon va eng qimmat mulk. Undan to'g'ri foydalanilsa, dahoga aylanish mumkin. Savol bu nima? Vaqt ketdi. Hurmatli boshlovchi bu savolning javobini Kashmir va Iroda beradi. Vaqt. Javob to'g'ri. O'n oltinchi son bolalar musiqada savolni o'qib eshittiraman. 19-asrning g'arb musiqasi tarixidagi eng buyuk bastakorlardan biri sifatida tan olingan Barako davrining nemis bastakori va musiqachisi. U turli xil asboblar va turli shakllardagi musiqalarning muallifligi bilan mashhur. Otasi unga skripka va asosiy musiqa nazariyasini o'rgatgan. Uning amakilari hammasi professional musiqachilar bo'lgan. 28-iyul 1750-yilda 65 yoshida olamdan o'tgan. Gap qaysi bastakor yoki kompozitor haqida ketyapti? Vaqt ketdi. Javob
bo'yicha bu yoga sevasi bor. Javob to'g'ri. Re major, fa diez, do diez, sol. Javob to'g'ri. Bir bor. 3-bolalar musiqa va san'at maktabi 1 bor. 4-bolalar musiqa va san'at maktabi 0 bor. Stolning 4 ta burchagi bor. Uning bir burchagini kesib yuborsak, nechta burchak qoladi? 4 ta burchagi qoladi. Javob noto'g'ri. 5 ta burchak qoladi. Savolni